Obunachilar videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Chiroyli liniyalik arashan qo'chqorlarni udorlaridan kelgan. Shularni chiroyli qilib video obzorini qilib beramiz. Bittadan like bosib, mana shunaqa arashan qidirib yurganlarga jo'natib qo'yamiz. Bahodir aka bitta qo'yib yuboring shuni. Jonivorni qaranglar. Obunachilar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib video qilib beramiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va chorva ishqibozlari, aka-ukalar. Akalar, xudo xolisa bugun hafta kuniga payshanba 2026-yil 30-aprel Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida shu yangi obunachimiz Bahodir akamni qo'y fermasiga kelganmiz. Bahodir aka, hormon. Alaykum assalom. Zo'msiz? Mazangiz yaxshimi? Zo'msiz? Hapga oldingiz qo'ylardi? Hop, Bahodir aka, bugunga necha partiya qo'yamiz? Xohlasa 3 partiya chiqadi. 3 partiya chiqadi. Zot yo'nalishida. Zot yo'nalishida. Liniyalik bormi yo liniyaligidan kelmagan? Liniyaligida hammasi. Bular hammasi liniyaligidan. Ha, liniyaligida. Narxlarini chiroyli qilib cho'tga qilib qo'yib beramiz. Yo'lda qilib, xohlasa obunachilarimizga layklarni bosib, qo'llab-quvvatlashtirsa, xohlasa yo'lida qilib chiqarib beramiz. O'zi bular Bahodir aka o'zi kallasini aytib turibdi. Qo'ziga o'xshayapti Bahodir aka. Ha, qo'zi bularda xohlasa. Qo'zimi bular? Qani tishini ko'rsatib ketaylik. Boshidan ko'rsataylikchi. Jonivar, hali tishi yormabdi bu jonivar. Bunisi ham qo'zi. Obunachilar ikkovi ham qo'zi ekan. Mana qo'ylarni qaranglar, quloq joylar shu garbonoz, hamma yo'q, quloq shalpangligi, uzunligi. Dumba razrezlari. Hop, obunachilar mana birinchi partiyasiga 5 donagina liniyali qo'chqor ekan. Quloq tashlashlarini qaranglar. Bahodir aka, buni qulog'ini o'lchandingizmi aka? Yo'q, quloqlar o'lchanmadi. Qulog'i xotirjam 21 chiqib olsa kerak buniki. Ha, xohlasa 20 shunaqa. Mana garbonosni ko'ringlar obunachilar. Garbonos kuchli, oq yuz, quloq chalpan, quloq tashlashlari zo'r. Bu simjun, hamma yo'g'i qirjundan mana o'zlarining baho berib ko'rasizlar qo'yga. Obunachilar buni uzunligi, yerdan balandligi, keyin oyoq kengligi, dumbalari hamma yo'g'i tikka holatda. Bahodir aka, buni o'lchandingizmi aka? Ha, bunisi 90. Uzunligi-chi, uzunligi. Uzunligini o'lchamadi. Bo'yi 90 yerdan balandligi. Bo'yi 90. Bo'yini o'lchandi. Hop, bunisi 95. Bunisi 95. Ha, bunisi 95. Obunachilar bunisini qaranglar. Nima deyapti garbonoz, quloq. Buni juni o'ta boshqacha ekan. Hammasinikidan boshqachasi shu ekan. Qaranglar, baquvvatligini. Bo'yi 95, uzunligi uniki bir kam chiqmaydi bu narsa. Ha, shunaqa. O'zimiz ham qo'yyapmiz. Mana dummasini qaranglar bunikini. Buniki takansa razrez ekan. Buni oyoq kengligi, oyoqlarning oralari ham oq ekan. Shu holatga, qo'zi holatiga 95 o'ta go'zal ekan. Haqiqatan mana qaranglar, uzoqda olamiz videoni mana. Atay. Bahodir aka, bular bitta qo'yvaringchi, nargilarni ham bitta qo'shib olaylikchi. Hammasi qo'zimi bular Bahodir aka? Hammasi qo'zi. Hammasi qo'z, bir-biridan go'zal ekan. Mana o'zini to'shlarini qaranglar. Obunachilar bir-biridan go'zallari bor ekan. Birinchi partiyaga 5 dona ekan. Mana shu eng kichkinasi bo'ladi. Eng kichkigi. Mana shu eng kichigi. Mana qarang obunachilar. Mana dumbani qaranglar. Dumba razrez ham takansa ekan. Buni ham oyoq kengligi zo'r, tuyoqlari hamma yo'g'iz kelishgan ekan. Quloqlari ham buniki ham shalpangina. Garbonos ham o'ta kuchli narsa ekan. Xohlasa zo'r hammasi. Hali birontasi tish yorishga harakat qilmabdi, Bahodir aka. Yormagan birontasi. Birontasi tish yormagan. Ular hali yana yemini yesa dalshi ketaveradigan narsalar ekan. 150 kilo, 160 kilolik bo'ladigan qo'chqorlar ekan. Bahodir aka, bular yeb ichishi, sog'ligi, sog'liqqa qarashi qanaqa ekan? Bir hafta bo'ldi. Sinov o'tdi-da xolos. Charchoqlari chiqdimi axir? Ha, yeb ichari, sog'liq qarash, sog'liq ham bor, bitta chiqaramiz. Sog'liq ham bormi? Ha. Sog'lig'i ham bor ekan obunachilar. Mana qaranglar. Obunachilar hammasi bir-biridan o'taman deb turgan qo'zilar ekan. Bahodir aka, bular narx qanaqa bo'ladi? Dastlabki narxigacha bo'ladi aka. Samarqandga bo'ladi. Dastlabki Samarqandga davr. Bahodir aka, Samarqandgacha dastlabki qilib beramiz. Ha, xolos Samarqandga dastlabki qilib beramiz. Narxini aytib qo'ying, narxini ham aytaylik. Narxini ham bularni qizig'i narxida. Qo'zi hamma yo'g'iga qarab liniyalik dedingiz, u liniyalarni aytib ketmadik-a buni. Liniyasi liman. Liman. Ha. Liman liniyada. Ha, xolos. Liniyasi bor hammasi. Hammasi liniyasi bor. O'sha liniyasi bo'lmasa bu 90-95 bo'lmaydi bu qo'zida. Qo'zi hali shu holat. 10 oy 11 oylik qo'zi-da bular. 10 oy 11 oylik qo'zi obunachilar mana o'zi holatiga o'zini qo'yib yuborib endi ko'rsatyapti. Qo'ylarcha babi charchog'i bor bu narsalar. Bahodir aka, narxini ayting buni, narxini. 1400 dan qilib beramiz. Narxi 1400 dan. Obunachilar 1400 dan. Chiroyli qilib dastlabki qilib beriladi. Telefon qilasizlar, kelishadigan joyda bo'lsa kelishib, tanlab
xohlaganlarni tanlab olaverasizlar. Yerdan balandligi 90 dan 95 gacha ekan. Telefon qilib qiziqqanlar zot yo'nalishida bemalol telefon qilaverasizlar. Mana shu nomerga nomer qo'yib qo'yamiz. Hop, keyingi partiyalarga biz harakat qilib keyingilarni olib chiqamiz. Obunachilar, keyingi partiyamizga ham ikkita zo'ridan kelgan ekan. Bularni ham chiroyli qilib video obzor qilib beramiz. Bularga ham like reseptidan like deb bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Baldaqlari ham bor ekan bu jonivor. Baldaqi ham bor. Garbonovni qaranglar. Hop. Bodir aka, bularni ma'lumotini ayting aka. Men bularni chiroyli qilib ko'rsataman. Hop. Ikkovi ham qo'zi. Ikkovi ham qo'zi. Ha. Bolasi 8 oy, 9 oylik. Bo'lsa 8 oy, 9 oylik. Mana obunachilar mana 8 oylik, 9 oylik. Qani? Dumbalari ham zo'r qo'ygan. Dumbalarini qaranglar. Dumbalari ham o'ta kelishgan ekan. Oyoqlarini turishi, quyruq joylashuvi, hamma o'ta tikka ekan. Qaranglar. Mana qarang, o'zi ko'rinib turibdi, qo'y tikkaligini qaranglar. Ha, shuni ham ko'rsatib qo'yaman. Qo'zi. Tishi ham hali qo'zi tish buzmagan ekan. Mana to'shni qaranglar. To'sh zo'r, hamma yog'i zo'r. Cho'tki kelishgan narsa ekan. Keyin tuyoqlari ham baquvvat narsa ekan. Bunisi-chi, Bodir aka? Bunisi ham qo'zi. Bunisi ham qo'zi. Ha, bo'yi 85 kilo. Bo'yi 85 kilo. Buni ham tikka holatlari, hamma yog'i dumba joyli. Bu ham 8 oylik qo'zi. Dumba razrezlari ham chiroyli ekan bu jonivorda. Bu ham 8 oylik bo'lsa kerak a. 8 oylik. Ularda obunachilar juni jicha ertaroq olingan shekil, tagi o'z buniki ham qizil ekan. Mana tagi o'zi tagi zo'r, buni prosto junini sal ertaroq olingan. Shu o'zi tulab tushib boshlab. Bular yeb ichish qanaqa ekan Bodir aka? Yeb ichish zo'rda xolos, sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tdi. Hop. Sog'liqdagi bu sinov olish xotirjam. Sog'liqqa sinab hamma obunachilar mana qaranglar uzunligini, gazini. Borasini qaranglar obunachilar. Hop, Bodir aka, bularni narxi qanaqa bo'ladi? Bular dastavkasi qanchacha bo'ladi? Dastavkasi Toshkentdan Samarqandgacha bo'ladi. Bular ham hozirgilardan bir xil dastavkasi. Bir xil, beshlarni Samarqandga kelishli holatda bo'ladi. Bularni liniyasi bormi, yo'qmi? Yo'q, liniyasi yo'q bular. Bular liniyasi yo'q. Liniyasi yo'q. Liniyasini aytaylik. Bularning endi liniyasi bormi, yo'qmi o'zlari ham bilmas ekan. Lekin toza narsa. Toza qoldiq narsa, lekin ko'rinib turibdi-ku o'zi, ko'ringan narsa. Hop, narx qanaqa bo'ladi? Bodir aka, narxini bitta ayting, narxi. $1300. Bunisiga 1300, manasini ko'ringlar, 1300. 1300 dollar, bunisiga $900. Bunisiga $900. Obunachilar qiziqqanlar bemalol telefon qilib aloqa qilib nargisi baribir bo'lakcha narsa ekan. Unisi bo'lakcha ekan. Mana qaranglar, o'zi turishi esib turibdi. Kallavosh, hamma yo'g'i chiroyli, uzunligi o'ta go'zal. Buni to'shni qaranglar, hozir qo'zichoqni to'shi bunchalik chiqmas kerak, buniki boshqacha chiqqan ekan. Qo'zining to'shi o'ta go'zal ekan. $1300, $900. Telefon qilib, xayriga o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman, o'tib beraman, xolos. Obunachilar mana yurib ko'rsatib ham qo'yaylik, endi buni ushlab tura olmay, mana qaranglar. Jonivorlar, hammaning uyida shunaqa qo'chqorlar nasib qilsin deganlar bittadan like bosib ketinglar. Endi shu yerga bu qo'zilar nargilarni holatiga ko'ra bular ham o'ta go'zal ekan. Mana qaranglar bunisini. Bir-biridan chiroyli ekan. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, shu nomerda bo'lishadi. Chiroyli qilib dastavkalarni qilib uyushtirib berishadi. Yeb ichishlarini sinab, ko'rib, sovuqlikqa qo'yib olaverasizlar. Keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz.